Hammaga salom, jigarlar, sizlar bilan Blazer. Bugungi videomizda biz Bulldrop sayt open case qilamiz. Uncha ko'p emas, 250 balansimiz bor. Hozir omad kelib bo'lib qoldi, shuning uchun video yoqib yubordim, jigarlar. Shuning uchun like bosib, obunani bosib qo'yinglar, jigarlar. Kommentariyaga case yozilgan ko'plab caselar, ularni ham albatta ochaman. Balansimni sal bir 500 qilib olay, keyin kommentariyadagi caselarni ochib chiqaman. Так, qani shundan bo'lmasa 219 videoni boshidan riskdan boshlayveraman, yana qiziqroq bo'lsin deb. Kichik hafta, bismillohi rohmanir rohim. Ko'psi mana shu yo'q, buni berma. 75 ekan. Berma, ultimate kel. Oy, to'xta, voy. Nechi bu? Plyus a? Plyus a bu? 600, давай, 600. 600, jigarlar, 600. Вот, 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 mana, jigarlar, omadni qaranglar. Voy, бля. 1 foizli narsa ekan. Voy, jigarlar. Videoni boshida mana sizlarga omadni bir bam, короче. Hali 26ni yo'q qilib olamiz. Keyin katta balansga ko'taramiz ana shunga. Bundan keyingisiga tikamiz. Так, 26 51. Ketdi. Play. Voh, jigarlar, yomon berdi o'zi ham, 600 lira oldi. Jinni bo'lib qoldim. Yaxshiyami video запись yoqqanim. Yoqish niyati yo'q edi. Oh, бля. 11% edi haligidaqa oddiy 100 berishi. Lekin 1% o'xshab qoldi qo'y. Telegram kanalimiz bor, YouTube kanaliga haliginaqasida turibdi. O'tib qo'ysanglar, har kuni tekin brainrotlar tashlab turaman. Voh, bo'ldi, jigarlar. Davom etamiz. Sal omad ketkazguncha haligi ermakka shularni ochib turaylik. Hozir qimmatidan zo'r berdi, endi yana qimmat ochsak bermaydida, shuning uchun kichik-kichik caselardan ochib turamiz hozircha. Videoda oxirlarida ham yana bitta katta full balansga risk qilaman. Oxirigacha ko'ringlar videoni. Так, uf, mana nima dedim? Bo'q beradi dedimmi? Eng bo'lmag'uri. 10 mana. 0,41%. Yana bitta Shu deganlardan bunaqa. To'xta, voy, o'tib ketdi. M40 Beagle. Yomon a bu ham? Yo yaxshimi? 17 56 ber. 56 ber, jigar, 56. Ya bermaydi. Yaxshi, 600 balansimiz bor. Endi bunga bitta kattaroq case ochib ko'raman endi yana. Qo'ldan kelgancha open case qilyapmiz, jigarlar. Telefon qatsa ham sizlar ham ko'ringlar deb. Так, Zidan ochmoqchiman. Sharmanda qilmaydimi? Xudo xohlasa yaxshi bersa kerak Zidan. Katta tavakkal bu ham, bolalar. Juda katta tavakkal. Yoki tarixga aylanamiz, yo tarix yozamiz. Qani, kichik hafta, bismillohi rohmanir rohim deb ochamiz, давай, jigarlar. Voy, o'rta hafga qo'ymayapman. O'rta haf yaxshi edi. Minusga tiqib yubordi bizni. 317. O'rta haf ochiladi, jigarlar, o'rta haf. Kattaroq case bo'lsa o'rta haf yaxshi ekan. Cheater ochamanda keyin kommentariyani o'qiyman. Bundan oldingi video kommentariyalarini yozganlaringlarni ochaman bitta hammalaring. Bitta cheaterni ochaylik. Bular yomon qotyapti. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Yaxshiroq berib qolar degan umidda. Bo'l, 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 bo'l. Videoga like bosib qo'yinglar, jigarlar. Telefonni ko'ryapsizlar, issiqda qatyapti, to'g'ri. Nechi bu? Voy, бля. 290 to'xtamadi. O'tib ketib qolibdi 200 ming. Так, 300 mi balansimiz bizni? Ha, 300. Ну, hozir men kommentariyaga kirib olay bir minut. Jigarlar, qaranglar, mana YouTube kanalimga kirsanglar, mana ustiga bosasizlar, mana yozuvdi, Telegram kanali chiqadi mana. Hammaga salom, siz Blazer PUBG kanalida degandi. Yana degan joyda bitta ustiga bossanglar, mana Telegram kanal. Telegram kanalida tekin promokodlar beraman. Xo'p, kommentariyaga yozilgan keyslar. Так, 11 coinni bu qilib ko'rdim, o'xshamadi, jigarlar. Jojo, bitta Jojo. Xo'p, 179 lik Akiyam oching deyapti, bo'ldi, ochamiz. Jigar, ko'chkini sila deb 99 lik oching, 300 dan ko'p tushadi. Menga gaz. Так, bo'lmasa birinchi 99 lik ochamiz, keyin 179 lik ochamiz. Да. Так, monimga borib, brauzerimizga kirib, hozir kirib olaman bir minut. Xo'p, mana kirib oldik. Ko'chkin uchun birinchi 63 lik ochamiz. Undan keyin yana bitta bola uchun Jojo ochamiz. Jigarlar, sizlar ham albatta kommentariyaga keys yozinglar. Balansinglar yo'q bo'lsa, Telegram kanaliga o'tishinglar. Tekin promokodlar beriladi. Qani, mana. Ko'chkinov Sila. Go. Yaxshiroq narsa ber bizga. Bunaqa so'mkalaringdan ber mana. Voy, minus 20 mi? 30 ekan. Yedirib yubordi bizni. U keysdan chiqish kerak уже. Endi Jojo ochamiz, jigarlar, Jojo. Jojo keysidan bitta ochib qo'yamiz. Hurmat qilib yozibdi bizni. Ochib qo'ymasak bo'lmaydi. Qani endi Jojo? Shuni pastlayman, mana bu qizlarni pastla. Вот mana Jojo. Ochamiz. Kichik xavfga qo'yib, taktika bilan. Bismillahirrahmanirrahim. Go. Helmet bilan boshga beraverman mana sachdimi? To'xta, voy voy. Оружие berdi. Yo, bu ham minus a. 29. Вообще bermayapti bu. Hozir endi kamlik qilishga harakat qilaman. Bu balans video uchun yechib olish niyatim yo'q, shuning uchun video qilyapman. Qani mana keyslar. Chetda keyslar bor hali. Mana Erangel, mana Erangelga tagin. Erangel keysini ochib ko'ramiz. 110 UC ga bizga nima beradi? Jigarlar, bilaman like bosmadilar, qara, telefon qatib shunchalik video olyapman, bitta like bosib qo'yinglar. Tak, Erangel keysiga kirib oldik. Qani bu bismillahirrahmanirrahim deb bittalik ochib olamiz. 5 taktika ochib oldim. Shunaqa mifik beraveradi hozir, qarab turinglar. 019 018 shunaqalarni beradi hozir. Deb turganimda backpack minus bu ham. Nimaga biz yaxshiroq narsa bermay qo'ydik? Bilet 60 UC mi? 42 UC. Musur, musur. O'sha jigarlar, shu joyda videoda o'z nihoyasiga yetkazamiz. Oqib ketdik, xudo xohlasa kambek bo'lsa yana qilib yozsanglar keys yana ochaman kambek qilsam. Mayli jigarlar, hammaga rahmat, sizlar bilan Blazer bo'ldim.